Assalomu alaykum. Virtual darsga xush kelibsiz. Siz bilan Farhod Dadajonov. Algoritmlarni o'rganishni davom etamiz. Bugungi darsimizda binary search algoritmini ko'rib chiqamiz. Binary search algoritmidan foydalanib, qatordan elementni izlashda biz doimiy ravishda o'sha qatordagi izlash doirasini 2 barobar kamaytirib boramiz loopni ichida. Ammo bitta sharti binary search'ni ishlatganimizda berilgan qator tartiblangan bo'lishi kerak. Ya'ni faqatgina tartiblangan qatorda binary search'ni ishlata olamiz. Agar berilgan qatorimiz tartiblangan bo'lmasa, unda yoki boshqa algoritm ishlatishimiz kerak yoki uni oldin tartiblab olishimiz kerak bo'ladi. Endi keling hozir o'sha binary search qanaqa qilib ishlashini ko'rib chiqaylik. Mana farz qilaylik, bizda mana shu qator berilgan. Ya'ni 1 dan 10 gacha bo'lgan elementlardan iborat bo'lgan tartiblangan qator. Xo'p, endi mana shu qatordan biz masalan 7 sonini izlab topishimiz kerak binary search algoritmidan foydalanib. Ya'ni 7 soni agar bu qatorda bor bo'ladigan bo'lsa, uni indeksini qaytarib beramiz. Yo'q bo'ladigan bo'lsa, unda -1 qaytarib beramiz. Bu algoritmdan foydalanganimizda bizga yordamchi o'zgaruvchilar kerak bo'ladi. Ko'rib turganimizdek, bizda bu yerda mana left index va right index degan o'zgaruvchilarimiz bor. Left index boshida arrayni birinchi element ko'rsatkich vazifasini o'taydi. Right index esa eng oxirgi elementiga ko'rsatkich bo'lib turibdi boshida. Endi loop yozamiz. Ushbu loopimizda qachonki mana shu left indexining qiymati right indexdan kichik yoki unga teng bo'lgunga qadar bu loopimiz davom etadi. Demak, boshida albatta left index rightdan kichkina. Keyingi qiladigan ishimiz, mana shu qatorni o'rtasini aniqlab olishimiz kerak. Buning uchun mana shu left indexining qiymatiga right indexining qiymatini qo'shib 2 ga bo'lamiz. Demak, boshida 0 qo'shib 9, 9 bo'ladi. 9 2 ga bo'lsak 4.5. Undan keyin 4.5 ning butun qismini olamiz. Demak, 4. Mana 4 ushbu qatorni o'rtadagi indeksi ekan. Endi qaraymiz, mana shu o'rtadagi indeksining qiymati bilan izlanayotgan elementni solishtiramiz. Agarda ular teng bo'ladigan bo'lsa, demak izlanayotgan elementimiz aynan shu yerda bo'ladi va shu bilan ishimiz tugaydi. Uni olib indeksini qaytarib beramiz. Bu holatda ular teng emas, tekshirishni davom etamiz. Agarda 7 izlanayotgan elementimiz o'rtasidan katta bo'ladigan bo'lsa, bu degani ushbu element qatorni mana bu tomonda, ya'ni o'ng tomonda bo'lishi mumkin. Shuning uchun left indeksni olib middle desek, buni middle plus 1 ga ko'chiramiz. Ya'ni bu holatda boy 4 indeks edi, 4 qo'shib 1 5 bo'ladi. Demak, left indeksimiz endi 5 ga teng bo'ladi. Hop, mana shu bilan birinchi iteratsiyamiz tugadi. Boy aytganimdek, mana izlash doiramiz 2 barobar qisqardi. Ya'ni qatorni endi o'ng tomonidagi yarmida izlashni davom etamiz. Hop, yana boyga loopimiz davom etsak, 5 ga 9 ni qo'shamiz, 14 bo'ladi. 14 2 ga bo'lsak 7 bo'ladi. Demak, qatorimizning o'rtasi 7 ekan. Hop, 7-chi indeksda joylashgan elementni olib, uni izlanayotgan element bilan solishtiramiz. 7 8 ga teng emas, bo'lmadi. 7 8 dan katta ham emas, bo'lmadi va endi 7 8 dan kichkina. Shuning uchun endi ushbu holatda mana bu right indeksni olib shu o'rtadan bitta -1 ga tushiramiz. Bu holatda 7-1 6 bo'ladi. Right indeksimiz 6 ga tushadi. Hop, mana yana bitta iteratsiyamiz yakunlandi. Hali ham topganimiz yo'q 7 ni. Keyingi iteratsiyaga o'tamiz. Bu yerda endi 5 + 6 = 2 qilamiz. 5 ga 6 ni qo'shsak 11, 11 2 ga bo'lsak 5.5 bo'ladi. Butun sonni qoldirsak 5. Demak, 5 dagi elementni qaraymiz. 6 joylashgan, 6 7 ga teng emas, 6 7 dan kichkina. Shuning uchun nima qilamiz? Ya'ni left indeksini qo'shib 1 qilib, demak, endi bu safar left indeksimiz 5 + 1 6 bo'ladi. Mana ko'rib turganimizdek, bu safar endi ikkala ko'rsatkichlarimiz teng bo'ldi. Bu endi oxirgi iteratsiya bo'ladi. Mana qaraymiz, 6-chi indeksdagi element bilan izlanayotgan elementni solishtirsak, 7 7 ga teng. Shu bilan mana 7 ni izlab topdik. Demak, indeks 6 bo'ladi. Natijada 6 ni qaytarib beramiz. Binary search aynan mana shunday ishlaydi. Keling, endi buni JavaScript kodini yozamiz.
Bugungi darsimiz uchun men mana shu faylni tayyorlab qo'ydim. Ko'rib turganingizdek, bu yerda binary search degan funksiya bor. Uni kodini hozir birgalikda yozishimiz kerak. Va pastda mana tartiblangan qator berilgan. Xuddi hozir ko'rganimiz 1 dan 10 gacha bo'lgan sonlardan tashkil topgan qator va 7 ni izlab topishimiz kerak. Binary search funksiyasiga qatorni va topilishi kerak bo'lgan qiymatni berib yuboramiz argument sifatida. Endi bu funksiya uni izlab topadi. Agarda natija minus 1 bo'lmaydigan bo'lsa, demak 7 u yerdan topilgan bo'ladi va uni qiymatini konsolga chiqaramiz. Aks holda, ya'ni agarda qiymat minus 1 ga teng bo'ladigan bo'lsa, unda topilmadi deb konsolga chiqaramiz. Xo'p, keling endi binary search'ni yozamiz. Bu aytganimdek, birinchi bo'lib bizga o'sha yordamchi o'zgaruvchilar kerak. Keling ularni e'lon qilib olamiz. Masalan, left index degan o'zgaruvchi boshida 0 ga teng bo'ladi va endi right index degan o'zgaruvchi esa berilgan qatorni, ya'ni arrayni uzunligi minus 1 bo'ladi. Hop, uzunligi 10, 10 minus 1 9. Shuning uchun uni boshidagi qiymati 9 bo'ladi. Endi while loopini yozamiz. Ya'ni toki left index kichik yoki teng bo'lsa, right indexdan toki mana shu shart bajarilgunga qadar bu loopimiz ishlayveradi. Endi berilgan qatorni o'rtasini izlab topishimiz kerak, ya'ni o'rtasini indeksini. Shuning uchun keling bunga let mid index degan o'zgaruvchi e'lon qilamiz va left index qo'shuv right index va buni 2 ga bo'lamiz. Hop, bularni ikkalasini yig'indisini topib, uni 2 ga bo'lamiz. Keyin endi 2 ga bo'lingandan keyin uni butun qismini olib olishimiz kerak edi, boya aytganimdek. Shuning uchun buni yana matsdagi floor funksiyasidan foydalanib buni izlab topamiz. Mana bitta noto'g'ri yozib qo'yman. Mana shunday. Ya'ni butun qismini olib olamiz. Endi biz izlayotgan element bilan qatorni mana shu mid indeksida joylashgan elementni solishtiramiz. Hop, target teng bo'ladigan bo'lsa, array mid indeksidagi qiymatiga bu holat izlayotgan elementimiz aynan shu o'rtada joylashgan bo'ladi. Shuning uchun uni mid indeksni nima qaytarib yuboramiz. Endi aks holda agarda target katta bo'ladigan bo'lsa, arrayni o'sha mid indeksda o'rtasida joylashgan elementdan bu holatda nima qilamiz? Bu holatda left indeksni qiymatini o'rta qo'shuv 1 qilamiz. Ya'ni chap tomondagi ko'rsatkichni o'rtadan bitta oldinga suramiz. Index barobar bo'ladi mid index qo'shuv 1 deymiz. Hamda else if deb yozishimiz kerak edi. Hop, aks holda, ya'ni agarda izlayotgan elementimiz o'rtadan kichkina bo'ladigan bo'lsa, endi uni shartini yozib o'tirmasdan else deb qo'yamiz. Bu holatda endi right index teng bo'ladi mid index ayru 1. Ya'ni o'ng tomondagi ko'rsatkichni o'rtadan bitta pastga suramiz bu yoq tomonga. Chunki bu holatda izlayotgan elementimiz qatorni chap tomonida bo'ladi. Xo'p, endi agar bunda ham topilmasa, oxirida return minus 1 deb qaytarib beramiz. Ya'ni bu degani izlayotgan element bu qatorda mavjud emas degani. Mana kodimizni yozib qo'ydik. Keling buni saqlab qo'yib, endi buni ishga tushiramiz. Node binary search.js. Hop, xato chiqdi. Left index is not defined deyapti. Mana left index deb qo'yibman. Left index. Yana bir marta xatoni to'g'rilab ishga tushiramiz. Endi target is not defined deyapti. Mana targetni xato yozib qo'yibman. Buni ham to'g'rilab yana ishga tushiramiz. Va mana ko'rib turganimizdek, bu safar algoritmimiz to'g'ri ishladi. Izlayotgan qiymat 7 berilgan qatorni 6-chi indeksida joylashgan. Demak, qatorimizni mana 0 1 2 3 4 5 6-chi indeksida 7 joylashganligini algoritmimiz izlab topdi. Endi keling, masalan 7 emas, 2 ni izlab ko'ramiz.
Mana izlayotgan qiymat 2 berilgan qatorni birinchi indeksida, ya'ni 01 topildi. Xo'p, endi keling mavjud bo'lmagan sonni izlab ko'ramiz. Masalan, 22 deylik. 22 ni izlaydigan bo'lsak, izlayotgan qiymat berilgan qatorda topilmadi. Yozgan algoritmimiz to'ppa-to'g'ri ishlayapti. Endi keling yozgan binary search algoritmimizni ozgina takomillashtirish haqida o'ylab ko'ramiz. Hozir xayolimga kelayotgan bitta narsa bu, mana shu izlanayotgan elementni loopga kirishdan oldin qatorni eng kichkinasidan kichkinaligini va eng kattasidan ham kattaligini tekshirsak, unda ortiqcha looplar qilib o'tirishni keragi bo'lmaydi. Mana shu optimizatsiya qilish yo'llaridan bittasi, demak, mana bu yerda bitta tekshiruv qilib yozsak bo'ladi. Agarda target kichkina bo'ladigan bo'lsa, qatorni left indeksidagi qiymatdan yoki target katta bo'ladigan bo'lsa, qatorni eng katta qiymatidan, ya'ni right indeksidagi qiymatdan ham katta bo'ladigan bo'lsa, unda minus 1 qaytarib yuboramiz, chunki bu qiymat qatorda yo'qligi shundoq ham ma'lum, uni izlab o'tirishni foydasi yo'q. Saqlab qo'yib, yana bir marta tekshiramiz. Mana 22 bilan, mana 22 bilan qilganimizda to'g'ri ishladi. Endi keling yana bitta successful case ham tekshirib ko'ramiz. Masalan, 2 bilan. Mana qilgan optimizatsiyamiz to'g'ri ishladi. Buni yana qanday qilib optimizatsiya qilish mumkinligi haqida biror fikringiz bo'lsa, sharhda yozib qoldirsangiz xursand bo'lardim. Ko'pchilikka foydali bo'ladi. Darsim shu yerda nihoyasiga yetdi. E'tiboringiz uchun rahmat.